Assalomu alaykum. Men Valikulov Asliddin Salohiddinovich, dermatolog, trixolog, transplantolog shifokoriman. Hozirgi kunda Natural Hair klinikasida o'z faoliyatimni yuritmoqdaman. Bugungi mavzuyimiz soch ko'chirib o'tkazish mavzusi. Soch ko'chirib o'tkazish, soch transplantatsiyasi o'zi nima? Soch transplantatsiyasi sog'lom teridan soch tollarini olib, kerakli bo'lgan sohaga ko'chirib o'tkazishdir. Soch transplantatsiyasining kelib chiqishi tarixiga ozgina nazar tashlaydigan bo'lsak, 1939-yil yaponiyalik olim Akuda bunga asos solgan. Keyinchalik amerikalik olimlar tomonidan takomillashtirib, hozirgi kunga qadar yetib kelgan. Qanaqa holatlarda soch ko'chirib o'tkazish mumkin? Soch ko'chirib o'tkazish uchun ko'rsatmalar. Ko'rsatma bo'la oladi: tepakallik, oldingi chiziq balandligi, siyrak qosh, soqollar siyrakligi. Travmalardan keyin holatlarda ko'chirib o'tkazish mumkin. Soch ekish usullari ikki xil bo'lib, fut hamda fuye usullaridan iborat. Fut, fuye bir-biridan nima bilan farq qiladi? Fut metodiga to'xtaladigan bo'lsak, fut metodida bemor ensa sohasidan teri bo'lagi xirurgik amaliyot jarayonlari aralashgan holatda ajratib olinadi. Olingan teri bo'lagi o'rni tikib qo'yiladi. Bu holatda fuye metodi bilan bir-biridan farqi, fuye metodida maxsus apparatlar yordamida soch folikullari ajratib olinadi, o'rnidan chandiq juda ham kam qoladi. Sezilarsiz chandiq bo'ladi bu sohada. Shuning uchun hozirgi kunda fut metodi kam qo'llaniladi. Kosmetologik jihatlari ustun bo'lgani uchun fuye metodidan hozir ko'proq foydalaniladi. Umuman soch ekish bosqichi nechta bosqichdan iborat? Soch ekish bosqichlari 3ta bosqichdan iborat bo'lib, birinchi bosqichda donor sohadan soch folikullari ajratib olinadi. Ushbu bosqich boshlanishidan oldin donor sohasiga anestetiklar qo'yiladi. Bemor mutlaqo og'riq sezmaydi va soch folikullari ajratish boshlanadi. Olinayotgan soch folikullarini jarohatlamasdan olish kerak. Bu keyinchalik rezultatimizga juda ham katta ta'sir qiladi. Qanchalik avaylab tez olinsa, o'zini kerakli bo'lgan haroratda, xolodilnikda saqlanadi. Saqlangan graftlarni keyin ekish bosqichiga o'tganda juda ham tez ekish kerak. Sababi ushbu qilinayotgan muolajada yo'qotilgan vaqt, har bir harakat keyingi bemorni natijasiga ta'sir qilishi mumkin. Donor sohadan olingan graftlar o'zini temperaturasida, xolodilnikda saqlanadi. Biz ikkinchi bosqichga o'tamiz o'sha vaqtning o'zida. Ikkinchi bosqich mikrotversiya ochish, ya'ni ekiladigan graftlar uchun joy ochish. Bu bosqichni o'ziga xos tomonlaridan biri, har bir ochilayotgan graft uchun mikrotversiya tabiiy holatda yo'naltirilgan bo'lishi shart. Har bir ochilgan mikrotversiya o'zini tabiiy yo'nalishiga, sochni yo'nalishiga, yo'nalishi bo'ylab ochilishi kerak. Ertangi kunda bemorning natijasi har bir hozirgi qilayotgan bosqichdagi xatti-harakatlaringiz keyingi natijaga ta'sir qilishi mumkin. Mikrotversiya ochish bosqichi tugagandan keyin ekish bosqichi boshlanadi. Ekish bosqichini o'ziga xos muhim tomonlaridan biri har bir ekilayotgan graft avaylash kerak. Soch ekish jarayoni 3ta bosqichdan iborat bo'lib, birinchi bosqich bemordan donor sohasidan graftlarni ajratib olish hisoblanadi. Bu bosqich boshlanishidan oldin maxsus anestetiklar yordamida og'riqsizlantirish ta'minlanadi, bemor mutlaqo og'riq sezmaydi. Anestetiklar yuborilgandan keyin graftlarni ajratib olish bosqichi boshlanadi. Maxsus apparat yordamida olingan graftlar maxsus konteynerlarga joylanadi. Biz ikkinchi bosqichga o'tamiz. Ikkinchi bosqichimiz olingan graftlar uchun mikrotversiya ochish resipienti yonida. Mikrotversiyalarni ochish jarayonida eng muhim o'zini tamoyillari bor. Albatta amal qilish kerak. Sochning tabiiy yo'nalishi bo'ylab ochiladi. Bu holatda ham tabiiy yo'nalishi, ham teriga birlashgan gradusi hammasini hisobga olingan holatda amalga oshirish kerak. Uchinchi bosqichimiz olingan graftlar xolodilnikdan chiqarib olinadi va ekish bosqichi boshlanadi. Bu uchinchi bosqichimizning muhim tomonlaridan biri olingan graftlarni juda ehtiyot qilib, jarohat yetkazmasdan o'z mikrotversiyalarga joylashtirib chiqiladi. Har bir joylashtirilgan graftni olingandan hozir ekilgunga qadar bo'lgan oraliqdagi vaqti uzoq bo'lishi kerak emas. Ushbu soch ekish jarayonida muhim tamoyillardan yana biri sifatli, tez
soch ekishdir. Soch ko'chirib o'tkazish muolajasi yakunlangach, bemorga uy sharoitida nimalar mumkin, nimalar mumkin emas, har bir informatsiya yozib beriladi va tushuntirib beriladi. Qanaqa yotish mumkin, qanaqa turish mumkin, qo'l harakati qanaqa bo'lish kerak, kiyinib yechinish, ovqatlanish, har bir etap tushuntiriladi. Bemorni uy reabilitatsiya periodida har kuni kuzatib borish shart. Bir kun davomida bir marta boshni yuvish, qanaqa tushunarsiz holatlar bo'ladigan bo'lsa mutaxassis bilan bog'lanish yoki kelib ko'rsatish. Soch ko'chirib o'tkazish muolajasi bajarilgandan keyin 8-kundan 15-kunga qadar qazg'oqlanish boshlanadi. Ushbu holatda albatta shifokorga murojaat qilish shart. Hozirgi kunda afsuski ko'plab uchraydi. O'z bilganicha ushbu vaqtda harakat qilish. Vrach nazorati ostida shu jarayonni o'tkazib olsa, keyingi natijalarga umuman salbiy ta'siri bo'lmaydi. Ekilgan sochlar 3 oy davomida to'kiladi, 4-5 oydan chiqish boshlanadi, rezultatga 1 yil vaqt kerak. Rezultat hammada har xil bo'ladi, albatta bu yerda individualnisni hisobga olish kerak, kimnadir erta, kimnadir sekin. Terini har xil joyida, oldingi qismida, tepa qismida, ya'ni rezultat ertaroq bo'ladi, o'rama qismida tepa qismiga nisbatan kechroq bo'ladi. Ekilgan sochlar doimiy trixolog, transplantolog nazoratida bo'lish tavsiya qilinadi. Shu bilan bugungi mavzumizni yakunladik. Yana savollar bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Savollarga albatta javob qaytaramiz. Kanalimizga a'zo bo'ling, podpiska qilishni unutmang.